Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tursunov Hojimurod aka, siz bo'lasizmi? Ha? Salomatmisiz, akajon? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, bemalol. Tashakkur, minnatdorman. Akajon, avvalambor tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shodiyonalik ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Sizni chin qalbdan ijodiy jamoamiz nomidan hamda siz uchun eng qadrli bo'lgan insonlaringiz nomlaridan tabriklab, qutlab qolamiz. Ayni daqiqalarda biz sizga "Quvonchli kun tabriklari" loyihasidan qo'ng'iroqni amalga oshirmoqdamiz. Loyihamizga siz uchun eng samimiy bo'lgan, mehr va muhabbatga lim-molim bo'lgan tabriknomalar yetib kelgan ekan. Hojimurod aka, siz nima deb o'ylaysiz? Sizni mana shunday o'zgacharoq uslubda tabriklashni xohlagan eng yaqin, qadrli.